Aka talpada qolib ketganmisiz? Rasa ko'p. Juda ko'p talpada qolib ketganman. Aytib beraymi? Jizzaxda voyenniy shkolada o'qiganimda sinfdoshlarim talpa qilib tashlagandi. O'shanda bo'kalik bola ushib qolganda, bir kun oldin jizzaxlik bola bilan ajratganman. U bola sinfdoshlariga oldilam qo'shib talpa qildi degan. Keyin bilasizlarmi nima bo'lgan? Darsga kechikib kirganman. Bollar hammasini to'qarab turibdi. Gaplashamiz deb turibdi bollar. Shunday qarab turibman. To'g'rayimga ustoz chiqib ketdi. Shunday ko'zimni yumdim. U yoqdan, bu yoqdan tepyapti, tiqyapti-ku bollar. Yelkam singanmidi shunaqa bo'lgan. Yiqilib tushganman deganman shunda. Yana assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmdagi kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva, metro Avtozavodskoye, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Oqqo'rg'onda talpa bo'lganman 2019. Bitta sonadan so'kinib qo'ygandi. Kelib turib so'rab olaman desam, yonidagilar talpa qilib tashlagandi. Menda o'shani videolari bor haligacha. Yana qatta talpa bo'lganman. Hamza maktabini bollari talpa qilgandi. Qarochi, men Oqqo'rg'on sentrga ham kirmayman. Kuybeshovga ham kirmayman. Oktyabrskiyda turaman-da. Sentrda o'qiganim uchun endi sentrda bolalarni yonini olib, kuybeshit bolalar bilan o'qishardim rosa. Endi bolalikdagi bo'layotgan narsa bu maktab paytida, o'sha 8-9 sinf paytlar, 9 sinf, ravno 9 sinf paytimiz edi. Shunda nima deydi? Qarachi, olim degan sinfdoshimiz rahmatli o'lib ketdi, o'zini osib yubordi. O'sha bola Hamzaday bolalarni chaqirib kelganda bittasi bilan ushib turgan joyimda 3-4 ta talpa qilib tashlagandi. O'shanda ham sinfdoshlarim qarab turgandi. Keyin bilasizlarmi nima qilganman? Kuybeshit bolalariga telefon qilganman. Keyin sentrda bolalari o'zimga shunaqa ish qildi desam, "Bo'ldi, jigar kechga kuting, men o'zim boraman." deb qarachi DR degan, qarachi rosa ko'p bolalar kelgandi. O'shalar bilan bir bo'lib hammasini qidirganmiz. Baho degan bolalar bo'lardi, o'sha sentrda meni talpa qilgan. Har bittasini uyigacha borib topib urganmiz keyin. Bolalik polni mana shu talpa ishkal bilan o'tgan. Realni ushasanmi? Ha, ushaman. Ketdik deb turib, stadionda ham u hojatxonani orqa tarafi polya bo'lardi. Rosa ko'p bo'lgan bolalikda. Mana so'raydi-ku odamlar, "Ey, siz jinnimisiz yoki nimaga vesiga ham qaramay urishaverasiz?" deb. Oktagonligi ham sapernik beradi. Qaramasdan urushamiz o'shalar bilan. Sababi shu bolalikdan shu ushib qotda bo'lganmiz. Shu sababi. Yana qachon talpada qolganman? Yana. Qozog'istonda Erki Bulan bilan birinchi jangdan keyin. Qarachi, jang payti Ves arena Erki Bulan, Erki Bulan deb turganda, meni tarafimda turganlarda baqirishiga ham daji yo'l qo'ymagan. 2-3 ta o'zbeklarni baqirishiga ham yo'l qo'ymagan Ves Arena. Keyin jang tugadi. Gapirdim, chiqib ketishdan oldin Ves Arenaga qaraqa qildim-da, nima bo'ldi endi deb. Shunda qarachi 10-15 ta muxlis sakrab yugurib chiqqanda tiqib tashlagan o'sha yerda. Tak, yana qatta talpa bo'lganman. Mikhailovkada. Qarachi, bitta qozoq bola ishga olib ketganda bizni soat 5 gacha ishlashimiz kerak bo'lgan. Makkaya polyani ichini o'tini o'rishimiz kerak bo'lganda 5 bo'ldi. Qarachi, sheriklar bilan chiqdik. Bitta sherik bola bordi o'zimiz tarafda. Ibrohim degan bola bordi. 2002 taniydiganlar bor-ku. Keyin shunda qarachi mashinaning oldi tarafida Ibrohim bilan men ustma-ust kelganmiz. Orqada mahallaning xotinlari qayd etganimizda 30 mingdan berganda biz 35 mingdan kelishgandik. 35 ming so'mdan kelishgandik. Keyin aka 35 mingdan kelishgandik desa, qo'limizda pulimiz olib qo'yib shunday barda cho'kka sab, shu ham yo'q bo'lmasa degan. Keyin borib olaverik shu pitakka deganman. Tushunmadim, tushunaqi mashinadan degan.
Şunda çükenmez. İkilerimiz hem çüştük. Endi haydab ketish oldi. Ye, onaydi deb so'kkanmanda o'shinda o'sha pulni bermagan bizga pul bermagan odamni. Tushgan, yaramidan kelib turaman uni. Qo'limdagi soatlarim uzilgan, bo'ynilarim shilingan, og'zi burnim qon, pul bermagan o'shanda. O'sha bilan urushganmiz. Yonidagi sherigi ham qo'shilib urgan. Shunaqa tema bo'lgan bolalikda. Assalomu alaykum, erki bilan oyog'ini sindiring. Ko'ramiz, ovoz o'zgarib qoldi. Tomoq achayapti da, suv ichmaganman. Erki bilan bu safar qo'lini sindirishda shayukam, rahmat. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Ey, negativ yozadiganlar, insofiylarni bergur. Maqolasizlar negativ yozib. Ayiradi seni 3-chi raund nokaut bilan. Vangamisizlar? Qattan bilasizlar sizlar? Assalomu alaykum, Nexi 2 deganda, rahmat. Biz kambag'allarga jentra ham bo'laveradi. Odilxon qandaysiz, zo'rmi, rahmat. Mamarayim yo'q. Hamma negativlarga pashu. Shuda. Odilxon sizga omad, rahmat. Qachon jang o'ke? Jangmi? 3 kundan keyin.